Allo, Assalomu assalomu alaykum. Saodatxon bilan bog'landikmi? alaykum. Yaxshimisiz, sog' salomatmisiz? Xayrli kunlar bo'lsin. Bezovta qilib qo'ymadimmi? Yo'q, mayli bermadi. Rahmat kattakon. Saodatxon, avvalo siz mana shunday kunlarda qarshilab turgan go'zal yoshlaringiz, tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat. Rahmat sizga ham. Ayni fursatlarda uyali aloqangizni band qilib turgan tabriklar loyihasi va ushbu loyiha boshlovchisi bilan g'oyibona suhbatdasiz. Birozgina qimmatbaho vaqtingizni olgan holatda sizni juda ham yaxshi ko'rguvchi mehribonlaringiz nomidan yetib kelgan tabriknomalarni siz uchun yo'llab bersam maylimi? Mayli. Rahmat kattakon. Avvalosi bugungi to'lgan 18 yoshingiz xayrli, barokatli yosh bo'lsin. Bunday yoshlarni 5-6 barobarini ko'rib yurishligingizni, baxt omad hamisha hamrohingiz bo'lishligini, o'qishlaringizda, kelajakdagi ishlaringizda muvaffaqiyatlar tilab qolishimizni tilab qolamiz ilohim. Rahmat. Rahmat sizga ham. Bugun bizni loyihamizga sizni juda ham yaxshi ko'rguvchi bir inson murojaat qilib, sizga tabriknomalar bilan xursand qilib berishimizni iltimos qilganlar. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu inson kim bo'lishligi mumkin? Kimdan kutasiz shunday tabriknomalarni? Xohlamasmi? Ismlarini aytib o'ta olasizmi? Gulzahon. Albatta, juda ham to'g'ri taxmin qildingiz. Bu mehrli yuragingiz aslo adashgani yo'q. Rostdan ham bugun bizning studiyamizga maktublar yozgan inson Guljahonxon xolajoningiz bo'ladilar, hamda bobojoningiz Olimjon, buvijoningiz Sharofatxon, xolajoningiz Guljahon, akajoningiz Dilmurodbek hamda bolalaringiz Gulsevarxon, Dilzodaxon, Mustafobeklar ham bu tabriknomalarga hamrohlik qilmoqdalar. Asosiy tabriklovchi sizni juda ham yaxshi ko'rguvchi xolajoningiz bo'ladilar. Rahmat. Rahmat sizga ham. Maylimi, xolajoningizni o'z qo'llari bilan qalblaridan chiqarib yozgan dil so'zlarini sizga yetkazib beraman. Marhamat, qabul qilib olasiz. So'ngra siz ham xolajoningizga go'zal tilaklaringizni bildirib berasiz. Assalomu alaykum, jannatdek pok niyatli, yuzidan nur yog'iladigan, yuragidan muhabbat to'lib oqib turadigan jiyanim. Bugun seni hayotingdagi eng go'zal, eng unutilmas kunlardan biri. 18 yoshga qadam qo'ygan kuning. Bu kun nafaqat sening, balki seni sevgan, sen bilan faxrlanadigan barcha yaqinlaring, ayniqsa xolang uchun ham bayramdir. Jiyanim, sen meni ko'nglimdagi quyoshimsan. Yoshligimni eshigini ochib berguvchi shodliksan. Seni birinchi marta bag'rimga olganimda bu dunyo naqadar go'zal ekanini his qilganman. Endi esa sen ulg'aygan, orzular sari dadil qadam tashlayotgan holingni ko'rib, yuragim g'urur va quvonchga to'ldi. 18 yosh, orzular qanot yozadigan, hayot yo'liga ilk mustaqil qadam qo'yadigan eng chiroyli davr. Bu yoshda qalbing orzular bilan to'lib toshadi. Nigohing kelajakka umid bilan boqadi. Shu yo'lda Alloh seni har bir yomonliklardan, sinovlardan, adashgan yo'llardan asrasin. Qalbingni iymon, hayotingni baraka, so'zingni hikmat, yuragingni poklik bilan bezasin. Ey go'zal jiyanim, sen hozir bir gul misol ochilgan yoshdasan. Gulni suv boqsa seni duolar, mehnat va iymon boqadi. Har kuni shukr ayt, har bir bosgan qadamingda Allohni yod et. Shunda hayoting har doim yorug' va ma'noli bo'ladi. Men xolang sifatida sen bilan faxrlanaman. Seni kulging uyimizga nur, seni yutug'ing bizga quvonch, seni samimiyliging esa biz uchun barakadir. Hech qachon yuragingdagi poklikni yo'qotma. Har doim mehrli, iymonli, or-nomusli qiz bo'lib qolgin. Alloh taolo seni ota-onangni ko'z quvonchi, elning iftixori, hayoting esa jannat sari yo'l qilib qo'ysin. Hayotingni har bir kuni bugungidek chiroyli va mazmunli bo'lsin. Orzularing ro'yobga chiqsin, niyatlaring Alloh izni bilan amalga oshsin. Yuragingda muhabbat, tilingda shukr, ko'zingda nur bo'lsin. Doim iymonli, vafodor, sabrli, mehrga to'la inson bo'lib qolgin. Bugun sen uchun
butun osmon duoda, quyosh tabassumda, shamol esa senga baxting muborak bo'lsin deb pichirlamoqda. Unutma, xolang seni har doim sevadi, sen bilan faxrlanadi va duolarida eslaydi. Alloh seni har yomonliklardan asrasin jiyanim. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Jon jiyanim, hayoting quyosh kelajagidek porloq va nurli bo'lsin. Yana bir bora to'lgan yoshing muborak bo'lsin deya o'z tabriknomalariga yakun yasadilar xolajoningiz. Rahmat, kattakon judayam xursand bo'ldim. Rahmat sizga ham qimmatbaho vaqtingizni ayamaganingiz uchun ham. Agarda xolajoningizga ham tilaklaringiz bo'lsa, bemalol yo'lashingiz mumkin, marhamat. Xolam meni eshitadimi? Albatta, hozirda so'zlashuvimiz yozib olinmoqda ijodkorlarimiz tarafidan. Biroz fursatlardan so'ng xolajoningiz ham eshitadilar, tinglaydilar. Katta e'tibor qilgani uchun Zora dedim, o'z o'qish dedim. Shunchalik e'tibor qilib, shunaqa tabrik qilgani uchun juda xursand bo'ldim. Rahmat, kattakon, men ularni ham yaxshi ko'raman. Rahmat kattakon, go'zal tilaklaringiz uchun ham rahmat. Ayyomlarni go'zal tarzda o'tkazib oling, salomat bo'ling. Xo'p. Rahmat. Rahmat. Duolarga ochib kaftlarni, sizga tilab tillo baxtlarni, yaratgandan so'rab baxtlarni, bugungi kun sabab ko'nglingiz to'lsin, tavallud kuningiz muborak bo'lsin, doimo nurlarga to'lsin yo'lingiz, halol daromadlar tutsin qo'lingiz, doimo ehtiyot qiling o'zingiz, eng go'zal tilaklar sizniki bo'lsin, shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Musiqiy taronamiz esa loyihamizdan sovg'a sifatida, marhamat. Bugun ko'zlaringiz chaqnab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun, dunyoga keldingiz siz qo'shiq ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun, omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan, baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin qadamingizdan. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Siz uchun tumordek bo'lsin. Mehringiz his qilib yashaymiz doim, sevgimiz asrasin sizni iloyim. Sevinib seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin xudoyim. Sevinib seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin xudoyim. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Hey, tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to